Oydin, qo'lim o'chib ketdi. Hozir qizim ovqatimiz pishadi, xo'p? Dadasi, o'rtoqlarim bilan o'tirishim bor edi. Borsam bo'ladimi? Anchadan beri borganim yo'q. Sharoitimiz yo'qligiga. O'rtoqlarim hozir kelishayotdi. Faqat ayollar bo'lsa mayli bor. Faqat tezroq kel. Xo'p. Dadasi, qizimiz uxlab qoldi. Ovqat tayyorlab qo'ydim. Turganda ovqatni berib qo'yasiz. Ana o'rtoqlarim ham keldi. Assalomu alaykum. Bo'la qol bo'lmaysanmi? Chiq endi. Dadasi, pulingiz bo'lsa bering. O'ttiz ming hozir bor pulim shu. 30 mingni berib 15 mingni qaytarib olib keldim yaxshi. Kelyapti. Chiq endi. Maytina, xafa bo'lmagin. Uyingni ko'rib, eringni ko'rib senga rahmim kelib ketdi. O'zi qanaqa chiroyli, yoshligingda sendami? Qanaqa zo'r bolalar orqangdan yurardi o'rta. Eringiz-ku gapirmasa ham bo'ladi. Senga achinib ketyapman. Bunaqa yashashning nima keragi bor? Ajrash. Qara, biz mazza qilib yuramiz. Pulimiz bo'lsa bor. Ering bergan pulni qara, 30 mingga nima keladi hozir? Jannatda yurganda yashayapmiz. Bizni qara, jannatda yashagandek maza qilib yashayapmiz. To'g'ri, hozir yaxshi yashamayotgandirman. Pulimiz ham yo'qdir. Muhimi, erim va farzandlarim bor. Baxtliman. Yana ozgina sabr qilsam, hali hammasi o'tib ketadi. 30 ming bo'lsa ham pulim bor. Muhimi halol. 20 yil yoki 30 yil yasharman. Umr ko'z ochib yumgungacha o'tib ketadi. Boshi qiyinchilik bo'lsa ham, oxiri abadiy jannat bo'lsin deb yashayman. Hozir jannatda yashab, oxiri abadiy do'zaxda yashashning nima keragi bor? Ha, tezda kelib boribsan. Bo'ldi, endi qaytib bormayman. Kelinglar ovqatlanamiz endi. Men o'zimga ovqat